Assalomu alaykum qadrli podpishchilar. Mana yana bir mijozimizni ishlarni bitirib berdik. Katta yo'lni ham giganti mana ko'ryapsizlar. 1400 dollarlik katta yo'l. 400 kvadratga olaveradi xudo xolasa mana. Bir dona sirkulyarka nasos, buyog'i o'sha miyalari mana. Yoqqanimizga ko'p bo'lmadi, ko'rishinglar mumkin mana. Ko'mirimiz har doimgidek eng maydasi mana. Ko'rishinglar mumkin. Uyqumi yo'q uyqumi? Yonishlari mana ko'rishinglar mumkin. Eng mayda ko'mir, o'tin-po'tin, mashinasi yo'q akalar mana. Ускорительlari bilan qilingan, xudo xolasa mana. Mana Hazayin. Uylarimizni eski videolarni tashlasam, xudo xolasa topib tashlayman. Mana shunaqasidan tortib aylanasiga uylar, oldi ayvon, ichkari xonalari bilan birga bo'lgan. Bunaqasida yangi binolarga ham joylar tashlangan, xudo xolasa. Mana. Ko'rishinglar mumkin. Общий hisobda 11 dona radiator ilganmiz mana shu binoyimizga, uyimizga. Yozda, bahorda qilingan ishlar hozir mana katyonlarni olib kelib uladik. Isishlari juda ham zo'r, xudo xolasa. Mana meni soldatlarim. Уже mana 48 ga chiqdi mana. Topishinglar. Sanjar akam, mana Yashnarbek akamlarga katta rahmat, qo'llari dard ko'rmasin, o'ta go'zal xudo xolasa. Xizmatlar bo'lsa biz xizmatdamiz, topishinglar.